Assalomu alaykum. Bugungi videomizda mana shu joyga 3ta uchoq bir tandirni qurilish jarayonini batafsil vaqtingizni olmagan holda tezlashtirib ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Bu yerda pisok, g'isht, sement kerak bo'ladi, ishlatiladigan narsalardan. Hozir video davomida spis trubasi qo'yiladi, ishchilarni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana shu joyga oldindan stashka quyib qo'yilgan, qotgan Şimdi rastı orta yerlap olup, hani bir yerge kozonlarını koyup kuramız, öyle şişe kurup, olduğuna teyge çizip olumken, yaştırıladıkken joy anıqlanıp, bir de opşi, joyimiz 3 metre 70 santimetre, 2 metre 70 santimetre joyge uçaklar kuruladı, kolgan kısmıge tandır joylaşadı, bu tarafke kadar 1 metre 5 santimetre çıkarılgen. Hozir ikki g'ish, uch g'ish turilgandan so'ng ich tarafi zaspga bilan to'ldirib olinib, eshikchalarni o'rnatishni ko'rsatamiz. Hozir ichki qismiga zaspga to'ldirib, qozonlarni qo'yib, eshikchalari qo'yiladigan joylar chizib aniqlanib qoladi. Mana bu yerda eshikchasi oldingi videolarimizdagi eshikchalardan farqli ozgina Kulxonasining ishchisi, olxonasining ishchisi bitta qilib yasalgan 45 santimetr balandlikda. Endi 30 santimetr, ichki qismi 22-23 santimetr. Olxonasining ichki qismi 22 santimetrdan pastki kulxonasining 22 santimetr. Rishotkasi 20 santimetr, uzunligi 40 santimetr. Mana shu ishchilarga mahkamlangan bu rishotkasi ham hammasi bitta qilib uzunligini qilib yasalgan. Hozir mana shu joyga qo'yilishini ko'rsatib o'tamiz. Qozonlarimiz biri 12 litrlik, biri 22 litr, biri 60 litrga mo'ljallangan qozonlar. Hazır küçük qozonlarning ishchilari uch g'ish turilgandan so'ng qo'yiladi. Katta qozonning ishchisi ikki g'ish turilgandan so'ng qo'yiladi, chunki tagi past bo'lib qolmasligi uchun olov yoqishga odobli bo'lish uchun katta qozonning ishchisi pastroq qo'yiladi bir g'ish. Kulxonasi bitqizib olingandan so'ng kulxonasining rishotkasi qo'yilgan joyga chizasibga to'ldirib olamiz. Yerda oldi qismlarini hozir urib, g'isht bilan ko'tarib olib, keyin olxonasiga ishlov beramiz. Rastvor bilan, sement rastvor bilan urilyapti g'isht. Ichki olxonasini bemalol turpoq loy bilan urilsa bo'laveradi, chunki hozir sement kuyishi mumkin. Burada hemen şu joyga rishotkasi gacha zaspga to'ldirib tekis qilib olingan. Tekislab olamiz yana to'ldirib taraflariga ham. Bu tarafta tandir qo'yilishiga ko'tarib olingan. Tandirning balandligiga mo'ljallab. Tagiga taxtalar 5 cm'lik yoki undan ham yuqoriroq bo'lgan taxtalarni biror bir mahkamroq bo'lish uchun qo'yib olamiz. Hozir bu tarafta qozonning qozonni qo'yib, o'lchamini olib, tikka holatda g'isht urib chiqamiz. Mana shunday chiroyli holatda g'ishtlarni urib tandirning tagiga esa shunday taxtalarni hozir aralab Mana shunday holatda olxonasi qozonlariga mo'ljallanib terib olingan ishlar. Atrof qolgan joylar to'ldirib olingan. Tepa qismida esa mana ikki g'isht balandligida demoxod kanallari, tutun kanallari bo'ladi. Undan so'ng tutun kanallari mana shu joy demoxodga qarab hammasi boradi. O'sha joydan demoxod bo'ladi. 200'lik asbest truba qo'yilgan bu yerda. Kanallarning tepasiga temir list qo'yilgan. Bu tarafda shunday tandirni qo'yib, tagiga turpoq tashlab olib, tandirni o'rnatib, atrofini g'isht urib,
Bizgina beligacha turpoq solinib, tepasi loy suvoq bo'ladi. Loy suvoq bo'lgan, loy suvoq qilish paytida olov yoqib qo'yish kerak, chunki qurish uchun. Ha, boraman bir ikkita. Bu yerda mana usti shtukaturka ham bo'ldi. Hozir olov yoqib ko'ramiz. Mana olov yoqib ko'rdik. Umuman oldidan tutun chiqarmaydi. Shunday holatda kanalimizga obuna bo'lib qo'ying.